Umar bilan biz hozir rus tili darsini boshlaymiz. Rus tilida ranglarni o'rganamiz. Xo'pmi, Umar? Qani, краска nima degani? Краска bo'yoq. Bo'yoq degani. Mana bu qanaqa rang? Какой цвет? Bu зелёный. Зеленый, молодцы. Mana bu qanaqa rang? Bu nima? Bilchi o'zing, qani? Желтый. Желтый, молодцы. Ana. Bu nima? Bu qanaqa edi? Qanaqa rang? Nima? Красный. Класс. Nima ekan? Классный. Buchi? Nima? Qanaqa rang? Voy, зелёный, to'ppa to'g'ri. Mana bu qanaqa rang? Bu nima? Qanaqa rang edi? Синий. To'ppa to'g'ri, молодец, barakalla. Синий, mana topib olibdi. Qani yanachi? Bu nima? Qanaqa rang bu? Коричневый. Коричневый. Yana Bu nima? qanaqa edi, aytchi? Желтый. Желтый, белый qani, белый? Ne белый? Ana, белый. Endichi, qani, qanaqa rang? Qanaqa rang bu? Bu nima? Черный. Черный. Ana, endi menga izlab topib berchi, Umar. Желтый qani? Qaytada? Желтый ni topib ber hozir menga, желтый ni topib Ne berchi. желтый? Желтый mi shu? Yo'q, qaytadan izlachi. Класс. Qani Ne желтый? желтый? Oy, to'ppa to'g'ri. Зеленый ni topchi. Класс. Qani, зеленый где? Nesi? Oy, молодцы, Umar bilib oldi. Yaxshi, красный ni top, bitta красный ni top, bo'ldi. Qani, красный qani? Класс. Красный ni izla, izla, izla. Qani, qani? Qani, красный, izla, tez izla. Qani? Qaytada? Qani? Красный ni izla. Класс. Bunaqa. Qani красный? Mana-ku. Bu красный. Ana shu красный ku. Barakalla. Endi qaytarasan. Endi sanab qo'y qaytadan. Qara, qara. Endi ana белый ni sochiga, белый ni top. Белый ni top. Hozir endi qaytadan класс. Bo'pti, qaytadan qilamiz, a? Sen, sen. Qani? Men. Ana, mala, barakalla. Ana. Endi bitta sanaylikchi, Umar. Hozir. Bitta sanachi, один, два deb sanaylikchi, qani? Один. Boshidan qani, сначала. Sana. Один. Один, Один. Два. два, Три. три, Четыре. четыре, Пять. пять, Шесть. шесть, Семь. семь, Семь. восемь, Восемь. Ana endi. девять, Девять. девять. Demak, endi o'zbekchalab sanachi. Bir, Bir. ikki, uch, Bir. to'rt, To'rt. Besh. olti, Olti. Yetti. Sakkiz. To'g'ri, 8. Bu bilan 9. Ana. Ana, sanadik. Bugun Umarga 5 baho qo'yamiz. Necha oldi, Umar? Endi bir. 5 oldi endi, barakalla.